Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Yana bir g'olimiz yana. Samarqandni qalin g'olilari bo'ladi bu. 150 ming so'mlik gilam bo'ladi. Qalinligina gap yo'q. Шерсть, ham rangi, цвет i, серый цвет. Qalinligini ham ko'rishingiz mumkin. Qalinlik ko'p qalin. Ham narxlar ham искусственный emas. Orqalari кожа li. Tevraklari yine saçaklı. Цвет ham dim qo'shilib chiqqan. 2025 yilni toza gilami bo'ladi bu. Toza modasi bo'ladi. Sak gilami. Kvadrat metrlarini 150 dan sotib turibmiz shu gilamlarni. Telegramdan, Instagramdan ko'rib keldik deb aytsangizlar, shu gilamni sizlarga скидка narxda aytib beramiz. 4 5, 4 6, 4 7 deysizmi, 3 yarım 7, 3 yarım 6, 3 yarım 5 deysizmi? 3'e 4, 3'e 5 hamma размер laridan topib beramiz bu. Cheklanmagan miqdorda bu. 125 ming so'mdan kelib xarid etib ketaverasizlar. Aytsangiz ham uyingizga доставка bo'ladi. G'oli o'ta qalin. O'ta qalin g'oli. Цвет ham oppoq emas, dog'amaydi. Uyingizni ochib turadi. Gilamimiz dim chiroyli. Заказ beringlar, bizani magazinimiz Xivada joylashgan. Xivada Ugalak kafeni arqa tarafi Xiva Jalata sak gilamlari bo'ladi. Magazinimizda hamma размер da har xil gilamlar bor. Sizlarga qarshi tushuntirib, ko'rsatib, pullarini aytib, tushuntirib boramiz. Kerakini orasida aytsangiz, доставка qilib beramiz. Arzon narxlarda uyda beraverasizlar pullarni. Kesish, tikish xizmatlari bor. Rahmat. Bizlarni shu Telegramdan, Instagramdan ko'rib boraveringlar, kuzatib, yaxshi, yaxshi sifatli gilamlarni sizlarga yana taklif etib boraveramiz.